Aleyküm hürmetli talebeler. Navbetteki maruzamızın başlayımız bu. Tertip boyunca 12. ve sonki maruza sapınadı. Bu mavzuda Özbekistan'ın iqtisadi geografik rayonları ve yirik tabi iqtisadi mintaqaları hakkında söz boradı. Modul tizimiga kirib maruza matni ve maruza taqdimotini yüklüp olishlaringizni so'rab qolamiz. Demek bugün bu dersimizde 3'te savol bor. Demek Özbekistan'ın iqtisodiy geografik hududları ve yirik tabi iqtisodiy mintaqalari savollarımız iqtisodiy hududlar haqida tushuncha, hududlashtirishning diferensial, tarkibiy ve funksional turları, Özbekistan'da tarkib topgan hozirgi iqtisodiy hududlar haqida gaplashamiz. Şimdi bitta narsani inobatga olishlarini so'raldim. Odatda taqdimotlar bu ma'ruza matnining qisqa ko'rinishi hisoblanadi. Shuning uchun ham ma'ruza matniga ham bir qarab chiqishlaringizni tavsiya qilib qolaman. O'zbekiston hududi haqida gapiradigan bo'lsak, 20-asr boshida Turkiston general gubernatorligi, Buxoro amirligi va Xiva xonligidan iborat bo'lgan. Turkiston general gubernatorligi viloyat lar volostlar ve qishloq jamoalaridan tashkil topgan. Buxoro amirligi ise o'ziga xos 20 ta beklikdan, Xiva xonligi ise 28 ta beklikdan iborat bo'lgan. Keyinchalik xabarlaringiz bor, Buxoro amirligi Xiva xonligi Buxoro xalq sovet respublikasiga, Xiva xonligi ise Xorazm xalq sovet respublikasiga aylangan. Keyinchalik Turkistonga qo'shib yuborilgan. Hozirgi kunda O'zbekiston Toshkent shahri Qoraqalpog'iston Respublikasi 12 ta viloyatdan iborat. Jami 14 ta ma'muriy iqtisodiy hududdan iborat. Hududlarning ixtisoslashishi deganda umum davlat ahamiyatiga ega bo'lgan tarmoqning rivojlanib olishi nazarda tutiladi. Iqtisodiy hududlar bunga nimalar kiradi? Ixtisoslashgan tarmoqlarga ega bo'ladi, xo'jalik kompleks holda rivojlanadi. Ishlab chiqarish ixtisosligi o'ziga xos xo'jalik tarmoqlarining uyg'unligi mustahkam ichki aloqalar bilan ajralib turuvchi, shuningdek mamlakat iqtisodiyotidagi roli bilan boshqalardan ajralib turuvchi hududlarga bo'linadi. Hududlarning ixtisoslashishi uning mahsuloti mamlakatning boshqa qismlaridan arzon bo'lsa, shu mamlakat mahalliy ehtiyojlardan ancha ortiq miqdorda ishlab chiqarish mumkin bo'lsa, shuningdek shunday mahsulot ishlab chiqarish uchun resurslar va shart-sharoitlar bilan ta'minlangan bo'lsa, ishlab chiqarish mamlakat uchun zarur bo'lsa, geografik o'rni, shu jumladan transport tarmog'idagi ariga nisbatan tutgan o'rni xususiyatlariga imkon bersa, yuzaga keladi. Iqtisodiy hududlar shakllanishda bir qator tamoyillarni inobatga olishimiz kerak. Bular bu iqtisodiy tamoyil, milliy tamoyil va shuningdek ma'muriy tamoyillardir. Iqtisodiy hududlashtirish bu mamlakat hududining xalq xo'jaligi rivoji nuqtai nazaridan iqtisodiy qismlarga hududlarga ajratish deb tushunilishi mumkin. Demak, O'zbekiston biz yuqorida aytdik, 14 ta ma'muriy iqtisodiy hududga bo'lingan. Bular birinchisi Toshkent shahri, keyin ikkinchisi Andijon viloyati, uchinchisi Buxoro viloyati, alfabet tartibida albatta. 4 Farg'ona viloyati, 5 bu Jizzax viloyati hisoblanadi. Jizzax viloyati hisoblanadi. 6 Namangan, 7 Navoiy, 8 Qashqadaryo, 9 Samarqand viloyati. Samarqand demak 9-chi raqamda. 10 Sirdaryo viloyati, 11 Surxondaryo viloyati, 12 Toshkent viloyati, 13 Xorazm viloyati, 14
Qoraqalpog'iston Respublikasi. Hududlar jihatdan esa eng yirigi bu Qoraqalpog'iston Respublikasi shubhasiz. Keyin Navoiy viloyati turadi. Buxoro, Qashqadaryo shu tartibda maydoni bo'yicha aytaylik reyting ketaveradi. Endi Samarqand viloyatida joylashgan hududni qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonning deyarli qoq markazida joylashgan ekanligini guvohi bo'lamiz. Endi bu hududlarning markazi va aholi soni bo'yicha ma'lumotlar keltirilgan. Biz endi aholi sonining yangiroq ma'lumotini o'tgan darslarimizda ko'rib chiqqanmiz. Shunchaki hududini qaraydigan bo'lsak, hududi ham bu raqamlarda ham o'sha ko'rsatib turibdi. Aytaylik, eng ko'p Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy viloyati, Buxoro dedik. Keyin Surxondaryo. O'rtada Qashqadaryo bor ekan. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax va eng kichik hududlarimiz esa bu Andijon viloyati, Sirdaryo viloyati hisoblanadi. Endi Toshkent bu shahar. Bugungi kunda respublikamiz quyidagi iqtisodiy hududlarga bo'linadi, ya'ni 6 ta Toshkent iqtisodiy hududi. Bunga Toshkent viloyati kiradi. Mirzacho'l iqtisodiy hududi Sirdaryo va Jizzax viloyatlarini o'z ichiga oladi. Farg'ona iqtisodiy hududi Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlarini o'z ichiga oladi. Zarafshon iqtisodiy hududi Samarqand viloyati, Buxoro va Navoiy viloyatlarini o'z ichiga oladi. Janubiy iqtisodiy hudud Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlari, Qo'yandaryo iqtisodiy hududi esa Qoraqalpog'iston va Xorazmni o'z ichiga oladi. Demak, mana bu kartaga e'tibor qaratsalaringiz, bu O'zbekiston Respublikasining qishloq xo'jaligi kartasi hisoblanadi. Bu bo'yicha ma'lumotlarni O'zbekiston qishloq xo'jaligi darsida bergan edik. O'zbekiston sanoati bo'yicha ham karta bor. Agar bu kartaga e'tibor qilsangiz, yalpi mahsulot hajmi bo'yicha 1000 tonnadan ko'proq bo'yicha aynan paxta qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlovchi zavodlar haqida ma'lumotlar berilgan ekan. Bu yerda paxta tozalash, kanop, pilla ishlab chiqaruvchi zavodlar haqida ma'lumot berilgan. Asosan mana Farg'ona vodiysida, Toshkent viloyatida, Samarqand atrofida, Xorazmda juda ko'p zavodlar borligini ko'ryapmiz va yirik yirik 100 ming tonnadan ziyodroq paxta xomashyosini qayta ishlovchi bu yerda zavodlarimiz ham bor. Masalan, Samarqandda Kattaqo'rg'on zavod. Keyingisi bu boshqa sanoat tarmoqlari bo'yicha. Aytaylik, mana bu hajmda, kattalikda bo'lsa eng yirik, mana Toshkent shahrida bor ekan yirik, o'rta kichik hajmi bo'yicha. Shuningdek, non ishlab chiqaruvchi, yorma, qandolat, sut, go'sht, konserva, tamaki, choy qadoqlash, baliq konserva, oziq-ovqat soda ishlab chiqarish bo'yicha zavodlar haqida ma'lumot berilgan. Iqtisodiy hududlarga bo'yicha karta berilyapti. Bu kartaga e'tibor qaratsalaringiz, biz yuqorida aytganimiz o'sha Farg'ona iqtisodiy Toshkent hududi, Toshkent iqtisodiy hududi, Mirzacho'l iqtisodiy hududi, keyin Zarafshon iqtisodiy hududi, Janubiy va Qo'yandaryo iqtisodiy hududlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. Demak, Toshkent iqtisodiy hududidan boshlaymiz. Toshkent iqtisodiy hududi respublikamizning eng sanoatlashgan iqtisodiy hududlaridan hisoblanadi. Agar kartaga e'tibor qaratsalaringiz, bu yerda qishloq xo'jaligidan tortib o'sha undiruvchi sanoatning ham juda ko'p aytaylik ishlab chiqarish korxonalari joylashganligining guvohi bo'lamiz.
Hattoki buna maşine sozlik korxonalari ham Toshkent shahrida joylashgan ve bular eng yiriklari aytaylik Toshkent shahrida joylashgan. Bunga qurilish materiallari ishlab chiqarish, yengil sanoat, yana nimalar, kimyo sanoati, oziq-ovqat sanoati kabilar kirarkan. Toshkent shahridagi Toshkent viloyatining o'zida ham mana Olmaliqda, Bekobodda, yana Chinozda, Angrenda juda ko'p sanoat tarmoqlari Yangiyo'lda ham shuningdek faoliyat yuritayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Aha, shuningdek mana Toshkent viloyatida oltin ishlab chiqarish ham mavjud ekan. Keyingi iqtisodiy hududimiz bu Mirzacho'l iqtisodiy hududi. Bular Sirdaryo viloyati bilan Jizzaxni o'z ichiga oladi. Bu kartada asosan Sirdaryo berilibdi. Demak, Sirdaryo viloyati, endi Sirdaryo viloyati o'zi kichikroq hudud hisoblanadi. Shu safar ham bu yerda sanoat tarmoqlari ham unchalik zich joylashmaganligini guvohi bo'lamiz. Bu yerda asosan undiruvchi sanoat qumshag'al materiallari, g'isht, cherepitsadan iborat. Sanoat tarmoqlari esa mashinasozlik, metalni qayta ishlash, kimyo, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash, oziq-ovqat va boshqa tarmoqlardan iborat. Bu yerda viloyatda asosiy sanoat korxonalari Guliston shahrida, Sirdaryo shahrida, Shirin, Yangiyer va Paxtaobod shaharlarida joylashgan ekan. Navbatdagi Andijon viloyati. Andijon viloyatida uni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda neft va tabiiy gazni qayta ishlash bo'yicha korxonalar ham mavjudligini ko'ryapmiz. Shuningdek, sanoatning kimyo, paxta tozalash, qurilish materiallari, yengil oziq-ovqat, shuningdek, rangli metallurgiya, avtomobilsozlik, neftni qayta ishlash korxonalari ham mavjud. Demak, bu viloyatda ham sanoat korxonalari unchalik zich joylashmagan. Asosiy Andijon viloyati, Andijon shahri, Shahrixon shahri, Boyto'q, Paxtaobod, Muhimboyev, Xonobod, Marhamat va Asaka shaharlarida joylashganligining guvohi bo'lyapmiz. Navbatdagisi bu Farg'ona viloyati hisoblanadi. Farg'ona viloyatida qishloq xo'jaligidan tashqari undiruvchi sanoatning neft va tabiiy gaz, ohaktosh, g'isht, cherepitsa xomashyosi, sement xomashyosi, sanoatning boshqa tarmoqlarida mashinasozlik, metalni qayta ishlash, neftni qayta ishlash, kimyo, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash, ipakchilik, oziq-ovqat va boshqa tarmoqlar mavjud. Mazkur viloyatda eng sanoat korxonalari joylashgan hududlar bu Farg'ona shahri, Marg'ilon shahri, Quva shahri, shuningdek Bag'dod, Qo'qon, Dang'ara, Beshariq ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Shuningdek, bu hududda neft va tabiiy gazni qayta ishlash bo'yicha korxonalar mavjudligi ko'zga tashlanadi. Namangan viloyati haqida nimalar deymiz, deya olamiz. Namangan viloyati ancha
Aytaylik, siyrak holatda joylashgan. Chunki ko'ryapmiz, hududning katta qismini bu yerda mana bu qismini aytaylik. Va mana bular, mana bular. Mana bu qismda bu mana bunga to'g'ri kelyapti. Tog' yaylov chorvachiligi. Demek şu sebepten hem bir yerde ahvali hem zıt joylaşken şehirler hem kem. Şu sebepten hem kışlak özelliğinden taşkarı hemen gem olayda da ündürücü sanatının neftini kaytışlaş. Tarmaklarımın neft. Granit, dış çili, pizza hamaşası, kuruluş materyalleri bulsa. Sanoatning boshqa tarmoqlarining rangli metallurgiya, mashina sozlik va metallni qayta ishlash, kimyo, qurilish materiallari, yengil paxta tozalash, ipakchilik, oziq-ovqat va boshqa tarmoqlar borligini guvohi bo'lamiz. Viloyatda eng sanoat korxonalari zich hududlar bu Namangan shahri, To'raqo'rg'on, Chust, Pop, Uchqo'rg'on shaharlari hisoblanar ekan. Samarqand viloyati. Samarqand viloyatida ham asosan markaziy hudud ko'proq sanoat korxonalari joylashgan. Chunki yaxshi bilasizlar, o'sha shimoliy hududimiz Qo'shrobod tumani va janubda Nurobod tumani aytaylik, bular ham asosan cho'l yaylov bu qism va yog'i tog' yaylov qismdan iborat. Shu sababli ancha aholi siyrak bu yerlarda, aholining ancha qismi mana vodiy qismida markazda joylashgan. Samarqand viloyatida undiruvchi sanoatning volfram rudalari, haktosh, granit, cherepitsa xomashyosi mavjud bo'ladigan bo'lsa, sanoat tarmoqlarining boshqa tarmoqlari rangli metallurgiya, mashinasozlik va metallni qayta ishlash, kimyo sanoati, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash, oziq-ovqat, choy qadoqlash, tamaki, shuningdek avtomobil sozlik bugungi kunda faoliyat olib boryapti. Demak, hududda asosiy sanoat tarmoqlari Samarqand shahrida Jonboy, Chuma, Kattaqo'rg'on, Tosh, Ziyoddin joylashganligini guvohi bo'lib turibmiz. Urgut tumanida esa tamaki ishlab chiqarish joylashgan. Mana bu Qo'shrobod tumaniga e'tibor qilsangiz, bu yerda aytaylik boshqa tarmoqlar, ya'ni oltin ishlab chiqarish ham mavjud. Navbatdagi viloyatimiz bu Buxoro. Buxoroda qishloq xo'jaligidan tashqari undiruvchi sanoatning neft va tabiiy gaz, neft va tabiiy gaz grafit, haktosh, marmar, granit, g'isht, cherepitsa xomashyosi bilan ishlovchi sanoat bor. Shuningdek, boshqa sanoat tarmoqlarining yoqilg'i sanoati, mashina sozlik, metallni qayta ishlash, kimyo, qurilish materiallari, yengil sanoat, ipkazlama, paxta tozalash, oziq-ovqat va boshqa tarmoqlar mavjud. Bu hududda demak, e'tibor qiladigan bo'lsak, mana bu yo'nalish bo'yicha asosiy sanoat tarmoqlari ketyapti. Qolganida esa e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, ya'ni cho'l, yaylov chorvachiligi hududlari, bu yerda ham aholi siyrak yashaydigan
hududlar hisoblanadi. Shu sababdan ham asosiy sanoat tarmoqlari Buxoro shahrida, Kogonda, G'ijduvonda, Qorako'lda joylashgan deb ayta olamiz. Shuningdek, buni gazida yoqilg'i sanoati bo'ladigan bo'lsa, Qorovul bozorida kimyo sanoati mavjud ekan. Buxoro viloyatining janubiy qismlari bu gazga boy hududlar hisoblanadi. Navoiy viloyatida asosiy sanoat tarmoqlari joylashgan hududlar mana bu qismda hisoblanadi. Qolgan hududlarimiz juda siyrak hududlar va cho'li-yaylov chorvachiligi taalluqli. Viloyatda undiruvchi sanoatning oltin, kumush, fosforit, marmar, kvars, dala, shpata, granit, sement ishlab chiqarish mavjud bo'lsa, undiruvchi sanoat tarmoqlarining rangli metallurgiya, kimyo, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash zavodi, yengil oziq-ovqat korxonalari mavjud. Ular Navoiy shahrida, aytaylik, G'azg'onda, Qiziltepada, Zarafshonda asosiy joylashgan. Navbatdagi viloyatimiz bu Qashqadaryo. Qashqadaryoda ham asosan o'sha markaziy qismda ko'proq sanoat tarmoqlari joylashgan bo'lsa, janubiy qismlari esa gazga boy hududlar hisoblanadi. Yaxshi bilamiz, Qashqadaryo ishlab chiqarishi asosan o'sha foydali qazilmalar hisobiga, shu sabab ham undiruvchi sanoatning neft, tabiiy gaz, kaliy tuzi, ohaktosh, marmar, qum, shag'al, g'isht, cherepitsa xomashyosiga asoslangan. Undiruvchi sanoatning yoqilg'i sanoati, mashinasozlik, metalni qayta ishlash, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash, gilam mahsulotlari, oziq-ovqat sanoatlari mavjud. Ana bu hududlarda esa, aynan Turkmanistonga yaqin hududlarda gaz ishlab chiqarish bor. Buxoroda ham xuddi shunday edi. Turkmanistonga yaqinroq hududlarda gaz ishlab chiqarish bor bo'lsa, mana bu hudud bo'lyapti, bu neft va tabiiy gaz bo'lsa, mana bu yerda neft ishlab chiqarish mavjud ekan. Sanoat tarmoqlari asosan Qarshi shahrida, Shahrisabzda, G'uzor, Koson, Qamashi, Yakkabog' hududlarida joylashgan. Qolgan hududlarda esa asosan paxta tozalash zavodlari borligini guvohi bo'lyapmiz. Muborakda esa yoqilg'i sanoati, ya'ni muborak gazni qayta ishlash zavodi bor. Shuningdek, G'uzorda ham, Shortanda ham o'sha gazni qayta ishlash zavodlari borligini bilamiz. Surxondaryoga yaqinroq joyda esa kaliy tuzlari ishlab chiqarilar ekan. Navbatdagi viloyatimiz bu Surxondaryo. Surxondaryoda ham guvohi bo'lganimizdek, bunda ham asosiy markaz bo'ylab ketyapti. Korxonalarning joylashishi markaz bo'ylab joylashgan. Yo'l Surxondaryoga borishda ham yo'l shunday ketaveradi, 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 ketaveradi. Keyin adashmasam shu yerdanmi bog'lanadida. Mana bunday ketadi buyog'i. 50 kilometr Termiz deydi. Mana bu yo'ldan bo'lsa kerak. 50 kilometr Termiz buyog'i. Unda ichkariga kirib ketadi keyin. Ya'ni
Mana bunday keliş yok. Aksincha mana bunday kirib kelish, endi mana bu karta na yo'ldan bo'lsa kerak. Na kirib kelib, bunday ulanib shunday joylashib bo'lgan. Bunday kirib ketsa kerak. Shu asosan mana bu qism bu tog'lar. Mana bu qism ham mana bu o'rtada esa vodiy joylashgan. Adashmasam Surxondaryoman. Surxondaryo daryosi ham shunday oqadi ekan. Mana Surxondaryo bo'ylab shunday joylashgan viloyatda undirut sanoatining polimetal rudalari, osh tuzi, gips, marmar, g'isht cherepitsa xomashyosi, sement xomashyosi bo'lsa, sanoat tarmoqlarining yoqilg'i sanoati. Demak, mana bu yerda Sharg'unda bu asosan ko'mirga asoslangan qurilish materiallari, yengil, paxta tozalash, ipakchilik, oziq-ovqatlar mavjud. Shuningdek, tosh ko'mir. Mana bu yerlarda neft ishlab chiqarish mavjud. mavjudligini ko'rib turibmiz. Demak, asosiy yirik sanoat hududlari bu Termiz shahrida, Jarqo'rg'onda, qayerda? Sherobodda, Sho'rchida, Sharg'unda, shuningdek Sariosiyo va Uzun hududlarida va Denovda joylashgan ekan. Navbatdagisi Buxorozim. Chunki Amudaryodan ma'lum, Amudaryoni oqishidan kirib kelyapti mana. Shunday o'tib ketadi. Shuning uchun ham mana bu qismi cho'l hududga kiryapti. Shuningdek mana bu qismda ham bor ekan cho'l hudud. Qolgan hududlar esa sug'oriladigan hududlar hisoblanadi, chunki Amudaryodan suv kela oladi. Mana bu yer daryodan ancha baland qism, shuning uchun bu cho'l hudud, daryoga yaqin bo'lgani bilan bu hududda qishloq xo'jaligidan tashqari undiruvchi sanoatning kvarts qumi, g'isht cherepitsa xomashyosi, qurilish bob toshlar bor ekan. Shuningdek mashinasozlik va metalni qayta ishlash, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash zavodi, oziq-ovqat, gilam mahsulotlari, ipakchilik bor. Balkim mana bu hududlar Turkmanistonga yaqin, xuddi Buxoro va Qashqadaryoda bo'lgan kabi, balkim qidirilsa gazon chiqib qolishi mumkindir. Endi navbatdagi viloyatimiz bu hududimiz bu Qoraqalpog'iston Respublikasi. Qoraqalpog'iston Respublikasida yondiruvchi sanoatning tabiiy gaz mana bu hududda o'z yurtda osh tuzi, gips, ohaktosh, marmar, granit, qurilish bobtosh, g'isht cherepitsa xomashyosi bor ekan. Sanoatning esa mashinasozlik, metalni qayta ishlash, qurilish materiallari, yengil sanoat, paxta tozalash, kimyo, oziq-ovqat, baliq konserva va boshqalar mavjud. Demak, baliq konserva Mo'ynoqda. Endi Mo'ynoq ilgari shu dengiz bo'yida joylashgan bo'lgan, hozir endi dengiz ancha chekinib ketgan. Sanoat korxonalari ham asosan shu o'tgan darslarimizda sizlar bilan gaplashib o'tdik, asosan o'sha suv omili dedik. Suv omili joylashgan hududlarda joylashgan, ya'ni cho'l hududlarida aholi ham siyrak, chunki bu yerda demografik omil bor. Ya'ni aholi ham kam hududda ishlab chiqarish kuchlari joylashmagan va asosan o'sha suv omili va demografik omil ta'sir qilgan hududlarda ishlab chiqarish kuchlari joylashyapti. Demak,
Asosiy sanoat korxonalari Nukus shahrida, Xo'jaylida, Ma'vatda, Qanliko, Qo'ng'irotda, To'rtko'lda joylashganligini guvohi bo'lyapmiz. Qolgan hududlarda esa kichik-kichik sanoat korxonalari joylashganligini guvohi bo'lyapmiz. Endi bugungi kunda O'zbekistonga kirib kelgan yangi avtomobil sanoati haqida kichikroq ma'lumot berilibdi. Bugungi kunda avtomobil sohasi O'zbekistonda juda rivojlanib boryapti. Deyarli ko'plab viloyatlarni qamrab olyapti. Aytaylik, Toshkent shahrida, Binokor shaharchasida bugungi kunda avtomobillar uchun butlovchi qismlar, podshimniklar ishlab chiqarilyapti. Toshkent viloyatining Piskent shahri janubiy avtopoligon ishlab chiqarish ilmiy birlashmasida avtomobil shinalari, Angren shahrida esa rezina g'ildiraklar, Buxoroda plastmassa va moylar, Xorazmda podshimniklar va avtomobillar, Andijon viloyatida podshimniklar sanoat robotlari, avtomobillar, Namanganda rezina qismlar, Samarqand viloyatida esa faqat GM emas, balki boshqa turdagi avtomobillar ham bugungi kunda ishlab chiqarilyapti. Paxtachilik bo'yicha paxta tozalash zavodlari, endi paxtachilik ham juda keng miqyosda agrosanoat majmuini tashkil qilib bera oladi, chunki paxta yetishtirish bilan bog'liq sanoat ham rivojlanadi bu yerda. Shuningdek, paxtani qayta ishlash bilan bog'liq sanoat ham rivojlanadi. Paxtani shunchaki qayta ishlash emas, bu yerda yog' moy ishlab chiqarish, to'qimachilik, yengil sanoatning ham rivojlanishiga olib keladi. Hurmatli talabalar, shu bilan bugungi darsimiz yakuniga yetdi. Bugun sizlar bilan O'zbekiston iqtisodiy hududlari, iqtisodiy rayonlari haqida gaplashdik. E'tiborlaringiz